ismi Dubai Mehrin Chicago'da esa dana hovlilarim bor. Ishonasizmi? Ishonasizmi? Bo'ladi. Katta maqsadlar katta natijalarga olib keladi. Har doim siz qo'yadigan maqsadlar juda katta bo'lishi kerak. Sababi agar bitta mashina olishim kerak desangiz borib, shu mashinagacha yetib boramiz. Vechna problemangiz chiqadi. Kimgadir pul kerak, kimdir kasal, kimgadir nimadir kerak, shuni siz yetkazib berishingiz kerak. Hech bo'lmaganda hamma so'rasa kimdir sizdan qarz olib ketadi. Chunki muammo va maqsadni kattaligi bir xil. Miya kelayotgan pulni ushlab qolib maqsadlarga yo'naltirish uchun emas, berib olish uchun ishlaydi. Maqsad har doim ko'p bo'lishi kerak, katta bo'lishi kerak va keng bo'lishi kerak. Sizda shuning uchun pul ishlashga nimangiz ishlab beradi? Formulalar ishlashni boshlaydi. Tana pulga harakat qilishni boshlaydi. Chunki sizni katta dala hovlilaringiz, samolyot uchastkangiz bo'lishi, sizni topolgan 5 ming dollar yetmaydi. Siz 50 ming, 500 ming dollar uchun harakat qilishni boshlaysiz. Bunda sizni maqsadlaringiz kattalashgani sari sizga keladigan muammolar o'z-o'zidan hal bo'lishni boshlaydi. Sizdan hech kim 10 ming dollar qarz so'rab kela olmaydi. So'rasa 100 dollarga so'raydi. So'rasa, bo'lmasa uni ham so'ramaydi. Chunki sizga keladigan pulni aniq joylari bor. Bitta uy olib qo'yishim kerak, bitta mashina olib qo'yishim kerak. Shu bolani o'qitishim kerak dedingizmi? Shuni olib turamiz. Zo'r shunga yetib borasiz.